Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklar axborot dasturi studiyada Munira Qurolbayeva. Bugun dasturimizda ochiq sud majlisidan tayyorlangan lavha Sumalak sayli bo'lib o'tdi. Matnazar Abdulhakim tavalludining 73 yilligi nishonlandi. Ochiq darslarning ahamiyati. To'rtko'lda sport musobaqalari davom etmoqda. Matnazar Abdulhakim tavalludining 73 yilligi nishonlandi. Kuni kecha shoir, tarjimon, adabiyotshunos va jurnalist, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, Ofarin mukofoti sohibi Matnazar Abdulhakim tavalludining 73 yilligi munosabati bilan Xorazm Ma'mun Akademiyasida xotira kechasi bo'lib o'tdi. Tadbirda Urganch davlat universiteti dotsenti, Xorazm Ma'mun Akademiyasi grant rahbari, filologiya fanlari doktori Abdulla O'rozbayev, Mahmud Zamaxshariy nomidagi Xorazm viloyat kutubxona markazi mutaxassisi Shuhrat Matkarimov, Ichanqala davlat muzeyi qo'riqxonasi matbuot kotibi, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi va jurnalistlar ijodiy uyushmasi a'zosi Otabek Ismoilov, Xorazm Ma'mun Akademiyasi grant rahbari, san'atshunoslik fanlari falsafa doktori Masharib Abdullayev, muzey mudiri Zokir Rajabov, axborot resurs markazi mudiri Rayhon Zaripova, shoirning o'g'li Muzaffar Abdulhakimov va Xiva shahar 17-son ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi o'quvchilari ishtirok etdilar. So'zga chiqqanlar Matnazar Abdulhakimning she'rlari, tarjimalari, badiy publistik asarlari va falsafasi insoniy xislatlari haqida o'z xotiralari, fikrlarini aytib o'tdilar. Shoir ijodidan namunalar o'qildi. Ijodkor maktab o'quvchilari o'zlarining she'rlarini o'qib berdilar. Xotira kechasi ishtirokchilari, ayniqsa o'quvchi yoshlar ongida bir umr saqlanib qoladi. Matnazar aka juda ham kamtarin, kamsukum, pasfil inson edilar. Xorazm Ma'mun Akademiyasiga kelib, shu yerda bizga o'xshagan yosh shogirdlar bilan o'tirib suhbat kuradılar, özlerini icatlardan namunalar okup verirdiler. Ben ustazını neşir işlerine kömek bir işe hareket kılgen ben cümleden bir de dastlab Boston vakti deyip namlengen idi. Lekin kemterlikte Matnazar akadan hem ötüp gitken bana Nimet ake bu namlenişke itiraz bildirip onu yangi nom, ya'ni ko'prik nomi bilan shu yerda nashrga tayyorlaganmiz. Matnazar akaning ko'prik kitobida Xorazm va Qoraqalpog'istonni bog'lab turuvchi ramziy ma'nodagi ko'prik sifatida bu kitob nashr etildi. Orzularimiz, maqsadlarimizdan birisi mana shu Matnazar akani butun ijodini, merosini yagona to'plam holida nashr qilish. Sumalak sayli qadimdan kishilarda birdamlik, ahillik hissini tarbiyalab kelgan. Sumalak tayyorlanadigan joyda qo'ni-qo'shnilar bir hovuchdan un olib kelishgan. Birdamlikda taom pishirishgan. Bir qozonda tayyorlangan ovqatlarni hamma baham ko'rgan. To'rtko'l tumanining O'zbekiston qishlog'ida ham ana shu go'zal an'ana davom qilmoqda. Navro'z bayramining uzviy bir qismi, milliy va umuminsoniy qadriyatlarga boy bo'lgan tadbir Sumalak sayli. Sumalak Navro'zning shoh taomi hisoblanib, xushxo'r va tansiq taomdir. Har bir marosimda bo'lgani kabi Navro'zning ham o'ziga xos shohona taomi hisoblangan Sumalak ana shunday marosim taomi hisoblanadi. Sumalak pishirishning o'zi qat'iy an'analar asosida, ma'lum tartib-qoidalarga amal qilingan holda bajariladi. Sumalak muqaddas taom sifatida qadrlanadi. To'rtko'l tumanining O'zbekiston ovul fuqarolar yig'inida allaqachon mahalla faollari, ayollar jam bo'lishib, doshqozonda sumalakni pishirishni boshlab yubordilar. Xalqimizning eng sevimli milliy taomlaridan biri bo'lgan sumalak bug'doy doni ko'katidan tayyorlanadi. Uning sir asrorini bilguncha, foyda zararini aniqlaguncha qancha vaqtlar o'tmagan. Ko'p asrlar davomida uni tajribada sinab, tekshirib, sumalakning shifobaxshligiga ishonch hosil qilingan. Buni his etgach, barcha katta kichik, sog'u bemor uni tanovul qilishga shoshiladi. Xususan qishdan bahorga chiqish, darmonsizlik, ilik uzildi paytlariga to'g'ri keladi. Sumalak bahorning shifobaxsh taomi bo'lib, u qonimizni tozalab, jismimizni tetiklashtirib, kuch-quvvatimizni oshiradi. Olimlarning ta'kidlashicha, sumalak gipertoniya, gepatit, buyrak, me'da-ichak xastaliklariga yaxshi davo bo'lib, qon tarkibini yaxshilab, me'da-ichak faoliyatini me'yorga keltiradi, asabni tinchlantiradi va yaxshi uxlatadi. Mana o'lkamizga fasllar kelinchagi bo'lmoq bahor ayomi kirib kelishiga ham sanoqli kunlar qoldi. Hozir biz ayni damda azal-azaldan bobo dehqonlar uchun hisoblangan O'zbekiston qishlog'idamiz. O'zingiz ko'rib guvoh bo'layotganingizdek, ushbu qishloqning mana ayol-qizlari yaxshi niyatlar bilan mana dosh qozonlarda sumalaklarni
tayyorlash, ya'ni pishirish jarayonlarini boshlab yubordilar. Bilamiz ki, ushbu O'zbekiston qishlog'i xalqi nafaqat tumanimizda, balki Qoraqalpog'iston Respublikasida, undan tashqari mana qo'shni Qozog'iston Respublikasiga ham mana o'zlarining sabzavot hamda poliz mahsulotlarini uzluksiz yetkazib turib, aholi dasturxonining to'kin bo'lishiga o'zlarining munosib hissalarini qo'shmoqdilar. Biz ham o'z navbatida ushbu yurtning bobo dehqonlariga biriga mingni bersin deya niyat qilamiz. Bayramlar bayramlarga ulanaversin. Ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolarni ijro etish, probatsiya bo'limlari nazorati ostidagi shaxslarning xulq-atvori ustidan ta'sirchan nazoratni amalga oshirish bo'yicha yangi tizim yaratildi. Natijada nazorat ostidagilar tomonidan qayta jinoyat sodir etilishi kamayishiga erishildi. Mamlakatimizda jinoyat sodir etilgan shaxslarni axloqan tuzatish, ularni jamiyatdan ajratmagan holda jamiyatchilik bilan uzviy hamkorlikda qayta tarbiyalash borasida keng ko'lamli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan ilg'or xorijiy tajriba va xalqaro standartlarni inobatga olgan holda ichki ishlar organlari tizimini isloq qilish, huquqbuzarliklarni barvaqt profilaktika qilish va jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlar natijasida probatsiya xizmati faoliyati yo'lga qo'yildi. Jinoyat ishlari bo'yicha To'rtko'l tumani sudi zalida o'tkazilgan sud majlisida hozirgi kunda tuman ichki ishlar organlari probatsiya guruhida axloq uzatish ishlar jazosini o'tayotgan Masultonov va Umatchonov hamda Sh. Qasimbayevlarni muddatidan ilgari jazodan ozod qilish to'g'risidagi taqdimnoma jinoyat ishlari bo'yicha To'rtko'l tuman sudi tomonidan ko'rib chiqildi. Botulizm kasalligi asosan uy sharoitida tayyorlangan dudlangan baliq va go'sht, sabzavot va meva konservalarini iste'mol qilish oqibatida yuzaga kelib chiqadi. Ko'pchilik xonadonlarida bahor fasli yaqinlashayotgan paytlarda, qish faslida qo'lda qo'lbola uy sharoitida tayyorlangan konserva mahsulotlari iste'mol qilinadi. Bularga masalan go'shtli, baliqli, pomidor, bodring yoki boshqa meva sabzavotlardan tayyorlangan konserva mahsulotlari ishlatiladi. Afsuski bu uy sharoitida tayyorlangan konserva mahsulotlari yetarli darajada sterillanmagan yoki toza holatga keltirilmagan bo'ladi. Ko'p hollarda shu uy sharoitida tayyorlangan konserva mahsulotlarini iste'mol qilgandan keyin botulizm kasalligini kelib chiqayotganligi uchrab turibdi. Yuqori issiqlikda bakteriyalar o'ladi. O'sha ma'lum sharoitda yuqori bosimda qanchadir muddat davomida ishlov berilgandan keyin u yaroqli hisoblanadi. Ochiq holatda bo'ladigan bo'lsa, havoda uchib yurgan ko'plab bakteriyalar yoki viruslar bo'ladi. Bular oziq-ovqat mahsulotlariga tushsa, uni iste'moliga yaroqsiz qilib qo'yadi. Uni iste'mol qilgan odamda har qanday kasallik holatlari yuzaga keladi. Oshqozon-ichak tizimini kasalliklari yuzaga keladi. Bunday holat kuzatiladigan bo'lsa, albatta bemorni ahvoli yaxshiroq bo'ladigan bo'lsa, darhol uchastka shifokori yoki yuqumli kasalliklar shifokoriga murojaat qilishi, o'zida bo'layotgan jarayonlarni tushuntirib berishi hamda darhol lechini muolaja olishi kerak bo'ladi. Agar ahvoli og'ir, temperatura, tana harorati yuqori, qayt qilish, ich ketish jadallashib borayotgan bo'lsa, tezda 103 orqali tez yordam xodimlarini chaqirgan holatda ularga shikoyatlarini aytsa, bular yuqumli kasalliklar xonasiga olib kelishadi hamda zaruriy muolajalarni vaqtida olishadi. O'tib ketadi yoki yengilroq o'zida his qilgan bilan bu narsa borgan sari og'irlashib boradi. Vaqtida muolaja olmasa, kasalni yanada og'irlashib, kasallikni avjiga olib, kutilmagan, biz xohlamagan holatlarni yuzaga kelishiga sabab bo'lishi mumkin. Shu sababdan kasallik belgilari paydo bo'ladigan bo'lsa, darhol erta murojaat bilan vaqtida muolaja olishlarini tavsiya qilardik xalqimizga. Boshlang'ich sinflarda o'tkaziladigan ochiq darslar o'quvchilarning bilim saviyasini oshirishga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. Shuningdek, ularning dunyoqarashi shakllanib, o'tilayotgan dars mavzusining inson kamolatida tutgan o'rni haqida tasavvur uyg'otib, bola nutqining rivojlanishiga yordam beradi. Ayni kunlarda umumta'lim maktablarida boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun yanada qiziqarli dars jarayonlari davom etmoqda. Berilgan turli xil misol va masalalar o'quvchilar tasavvurida yangi dunyolarni kashf etishlariga imkon yaratayotgani, o'tkazilayotgan ochiq dars mashg'ulotlarida o'z ifodasini topmoqda. Beruniy tumanidagi 1-sonli umumta'lim maktabida samarali faoliyat yuritib kelayotgan o'qituvchilar tomonidan o'tkazilgan ochiq dars mashg'ulotlari o'zining innovatsion g'oyalarga asoslangani bilan o'quvchilarning faolligini yanada oshirdi.
Ders mashg'uloti davomida o'quvchilar mavzu yuzasidan berilgan topshiriqlarni a'lo darajada uddaladilar. O'qituvchi tomonidan yangi mavzuni mustahkamlash maqsadida berilgan savollarga ham ravon javob berdilar. Mana birinchi torda nechi dona? 10 dona. 7-chi torda birinchiga qaraganda 3 dona kiyim to'tqus bor. 7-chi torda nechi to'tqus bor ekan? 7 dona. Al, daftarimizga yozamiz. Yuqori saviyada tashkillashtirilgan ochiq dars shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Bobur kechasiga ulanib ketdi. Kecha davomida buyuk ajdodimiz Zahiriddin Muhammad Boburning bebaho ilmiy badiiy asarlari jahon ilm fan adabiyoti rivojida muhim ahamiyat kasb etgani ta'kidlandi. Bobur va Boburiylar hayoti, ijodiy merosini o'rganish, targ'ib etish borasida amalga oshirilayotgan ishlar xususida ham o'quvchilarga ma'lumotlar berildi. Shuningdek, Bobur g'azallaridan ruboiylardan namunalar o'qildi. Bo'lib o'tgan kecha davomida o'quvchilarga shoh va shoirning o'ziga xos fazilatlari ochib berildi. Sog'lom turmush kechirish, sog'lom turmush farzini shakllantirishda jismoniy tarbiya va sportning ahamiyati katta. Shu bois To'rtko'l tumanida sport musobaqalari o'tkazilmoqda. Mamlakatimizda yoshlar ta'lim tarbiyasi davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan bo'lib, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish maqsadida ko'plab ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan yoshlarni san'atga, kasb-hunarga, kitobxonlikka va sportga jalb qilishni ko'zda tutgan muhim 5 ta tashabbus ham ayni maqsadga xizmat qiladi. O'z-o'zini band qilgan, foydali mashg'ulot bilan shug'ullangan yoshlar turli salbiy illatlardan yiroq bo'lishi va bu orqali yoshlar o'rtasidagi jinoyatchilik hamda giyohvandlik kabi huquqbuzarliklarning oldi olinishi amalda isbotlangan bo'lib, To'rtko'l tumanida o'tkazilgan futbol musobaqasi ham shu maqsadga yo'naltirilgan. Respublikamizda har yili fevral oyi giyohvandlikka qarshi kurash oyligiga belgilangan Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida uyushmagan yoshlar o'rtasida jinoyatchilik hamda huquqbuzarlikka qarshi kurash bo'yicha ham qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Undan tashqari tumanimizdagi mavjud 4 ta sektor ga qarashli ovul fuqaro yig'inlari, mahalla fuqaro yig'inlaridagi yoshlar o'rtasida turli sport musobaqalari o'tkazilmoqda. Hozir o'zingiz ko'rib guvoh bo'layotganingizdek, ayni damda biz Shorohxon ovul fuqaro yig'in hududidagi futbol maydonchasidamiz. Mana 5 kun oldin boshlangan ushbu sport musobaqalarida 10 dan ortiq jamoalar ishtirok qilib, mana bugun final bosqichiga yo'llanma olish uchun mana 3 ta guruh ushbu o'yinda ishtirok qilmoqda. Bundan tashqari mana ushbu qo'limdagi kubok 1 sektor sovrin uchun o'tkazilmoqda. Hozir g'olib bo'lgan jamoaga ushbu ko'chma kubok tantanada ishda topshiriladi. Ushbu sport turi bilan shug'ullanish o'g'il bolalarning sevimli mashg'uloti desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu kabi havaskor o'yinlarning ham foydali jihatlari bisyor. Futbol o'yini kreativ fikrlashni rivojlantiradi va muhimi chidamlilikni oshirib, yurak kasalliklari xavfini kamaytiradi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali sog'lik yomonlikda uchrashguncha.